Mazkur maqolada chet tillarini o'rganishda ekstralingvistik omillarning o'rni xususida to'xtalingan bo'lib, bunda ekstralingvistik omillar sifatida milliy realiyalar, muloqot jarayoni va milliy mental xususiyatga ega bo'lgan neologizmlar misol sifatida olingan. Bizga ma'lumki, ma'lum bir tilni o'rganish uning leksik, grammatik, stilistik, semantik yoki bo'lmasam sintaktik xususiyatlarini mukammal bilgan holda olib boriladi, lekin lisoniy birliklar bilan bir qatorda ekstralingvistik omillarni ham tilshunoslikda, ya'ni til o'rganishda parallel tarzda olib borish o'rganilayotgan tilni mukammal egallashga asos bo'lib xizmat qiladi. Shu sababdan ham bugungi antropocentrik paradigma sharoitida tilshunoslikda ma'lum bir xorijiy tilni uni lisoniy, ya'ni grammatik, leksik, sintaktik xususiyatlari bilan birgalikda ekstralingvistik faktorni ham qo'shib o'rganish kelajakda yaxshi samara beradi.